Bugungi video dastda disseminatsiyalangan intravaskulyar koagulyatsiya haqida gaplashib o'tamiz. Disseminatsiyalangan intravaskulyar koagulyatsiya bu gemostaz jarayonining izdan chiqishi natijasida yuzaga keladi. Qon tomir shikastlanishi natijasida oqayotgan suyuq qonimiz gelsmos ko'rinishga o'tadi, ya'ni koagulyatsiya kuzatiladi. DV sindromda ko'p miqdorda tromb hosil bo'lishi, ya'ni tromboz jarayoni kuzatilishi natijasida organlarning artera qon bilan ta'minlanish buziladi. Shu sababli bu organlar ishemiyasiga ham olib keladi. Ikkinchi nomi DV sindromni biz istemol koagulopatiyasi ham deb ataymiz. Ya'ni bu jarayonda ko'p miqdorda trombotsitlar va IVC faktorlari istemol qilinadi. Ya'ni ular ko'p miqdorda sarflanadi va shu sababli ham oddiygina shikastlanish natijasida ko'p miqdorda organizm qon yo'qotadi. Qon tomir endoteliyasi shikastlanganda qon oqimini kamaytirish maqsadida dastlab vazokonstriksiya kuzatiladi va bu qon oqimini kamaytiradi. Keyinchalik shikastlangan endoteliy sohasida trombotsitlar adgeziyasi va agregatsiyasi kuzatiladi va bu jarayon natijasida trombotsitlar tiqin hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan trombotsitlar tiqin qon oqimini kamaytiradi. Buni biz birlamchi gemostaz deb aytamiz. Keyingi faza bu ikkilamchi gemostaz, ya'ni koagulyatsion gemostaz deb ataladi. Bunda jigarda sintezlangan noaktiv holatdagi fermentlarning plazmada koagulyatsion kaskad tufayli aktivlanishi kuzatiladi. Ya'ni bu jarayonda bir ferment ikkinchi fermentni proteolitik aktivlanishi kuzatiladi va bular bir-birini aktivlab oxirgi bosqichga kelib fibrinogen oqsilimizdan fibrinni hosil qiladi. Bu jarayon bir necha daqiqalar ichida sodir bo'ladi. Natijada hosil bo'lgan fibrin iplarimiz birlamchi gemostaz natijasida hosil bo'lgan trombotsitlar tiqinini mustahkamlaydi va qon ketishini oldini oladi. Va bu jarayon gemostazning ikkinchi bosqichi bo'lmish ikkilamchi gemostaz yoki koagulyatsion gemostaz deb ataladi va buning natijasida mustahkam qon laxtasi hosil bo'ladi. Keyinchalik mana shu hosil bo'lgan qon laxtasi parchalanadi. Bu jarayonni biz fibrinoliz jarayoni deb ataymiz. Natijada fibrinni parchalanish mahsulotlari, fibrin degradatsiya mahsulotlari, shu bilan bir qatorda D-dimerlar hosil bo'lish bilan kechadi. Fibrin parchalanishi va yangi qon laxtalarining hosil bo'lishi muvozanatda saqlanadi. Ayrim patologik holatlarda, masalan, sepsis yoki malignizatsiya travmalar natijasida va shu bilan bir qatorda intervaskulyar gemoliz. Bu jarayonda ko'proq prokoagulyatlar hosil bo'ladi va tarozi pallasini prokoagulyatlar tomon siljitadi. Prokoagulyatlarga misol qilib, to'qima faktori, bakteriya lipopolisaxaridlarini va enzimlarni keltirishimiz mumkin. Enzimlar ta'sirida koagulyatsion kaskad aktivlanishi kuzatiladi. Har qanday etiologik omildan qat'iy nazar, bu yerda keng tarqalgan tromboz jarayoni kuzatiladi. Ya'ni o'rta va kichik kaliberdagi qon tomirlarida obturatsiya kuzatiladi. Buning natijasida ishemiya, nekroz va organ zararlanishi kuzatiladi. Ishemiyaga nisbatan buyrak, jigar, o'pka va miya sezgir hisoblanadi. Ikkinchi tomondan trombotsitlar va koagulyatsion faktorlar miqdori kamayadi va keyingi bosqich fibrinni degradatsiyasi. Fibrin degradatsiya mahsulotlarini aytib o'tganimizdek, ular qon evishiga qarshi ta'sir ko'rsatib, gemostazni yanada battar chigallanishiga olib keladi. Bu jarayon natijasida ikki xil jarayonni ko'rishimiz mumkin. Bir tomondan tromboz jarayoni, ikkinchi tomondan gemorragiya jarayoni. Laborator ko'rsatkichlarda trombotsitlar miqdori va fibrinogen miqdorini kamayishi kuzatiladi. Va ikki laborator ko'rsatkich, ya'ni protrombin vaqti va qisman aktivlangan tromboplastin vaqtini uzayganini ko'rishimiz mumkin. Bu ikki ko'rsatkich miqdor ortishi koagulyatsion faktorlarning miqdori kamayishidan dalolatdir. Bundan tashqari D-dimerlar miqdori ham ortishi kuzatiladi. D-dimerlar bu fibrin degradatsiya mahsulotlari hisoblanib, fibrinoliz reaksiyasi natijasida hosil bo'ladi. Shuni aytish joizki, DV sindrom surunkali ketishi ham mumkin. Bu ayrim rak kasalliklarida hamda aort anevrizmasida kuzatiladi. Bunda organizmning fiziologik kompensator mexanizmi ustunligida kechib, laborator analizlarida hech qanday o'zgarish kuzatilmaydi va normadagidek kuzatiladi. O'tkir va surunkali kechishda ham dastlab birlamchi faktorni oldini olishimiz kerak bo'ladi.
Chunki shu sabab koagulyatsion faktorlar aktivlanishiga olib keladi. Bundan tashqari, ko'pgina organlar funksiyasini ta'minlashda o'pka ventilyatsiyasidan foydalanamiz. Kerak bo'lgan vaziyatda gemodinamik ko'rsatkichlarni korrelatsiya qilish va vaqt kelganda gemotransfuziyadan foydalanishimiz mumkin. Endi barchasini takrorlaymiz. TVS sindromida qon laktasi shakllanishi uning parchalanishida ustunlik qiladi. Natijada keng tarqalgan tromboz jarayoni organlarning shikastlanishiga olib keladi. Shu vaqtning o'zida fibrinolog jarayonining aktivlanishi va gemorragiya kuzatiladi. Shu sababli ham trombogemorragik sindrom deb atashimiz mumkin. Siz bilan Buxoro davlat tibbiyot instituti 5-kurs talabasi Rahmatov Erkinjon bo'ldi. Kamchiliklar uchun uzr, ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling. Keyingi video darslarda uchrashguncha, xayr, kanalga obuna bo'lishni unutmang.